To'xtang! Tilpaniz qolib ketdi. Tilpaniz qolib ketdi. Chiroyli dedingiz, a? Shunaqa chiroylimanmi rostdan ham? Judayam chiroylisiz, ishoning, bilmaysiz. Bir to'xtab, opajon bir tilpon qilyapti-da, bitta tilpon gaplashib keling. Shu yerda tursin. Ha, she'r bo'la bo'la. Tinchlikmi o'zi? Ha, tinchlik, tinchlik. Hozir. Allo. O, anavi G'onisher, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Ha? Kim o'ldi? Nimaga o'ladi? Tintangmisan? Nimaga o'ladi u hozir? Shuncha qilgan mehnatimiz nima bo'lyapti endi senga? Rostdan o'lib qoldimi? Ya, endi nima bo'ladi? Voy. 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 Ah. Nahotki o'lib qoldi? Hozir tuta. Tut. Tilpon zarur qol, tilpon zarur, tilpon qilindi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi o'zi? Tushuntirib gapiring. Nima bo'ldi? Kim o'libdi? O'ldi, o'ldi, tushunasizmi? O'ldi. Kim o'ldi? Bunaqa odamda nima bo'ldi? Tinchlikmi? Uni to'satdan avariya qilaymiz hozir mashinani mana. Qarash. Hozir. Qoyim. O'ldim. Ha, shatatni bitta ochib bering hozir, men davlinam oshyapti-da, shatat suvlari juda dashqat. Qoyim, o'ldimi? Ishonch hosil qildingmi sen? Tekshirib ko'rdingmi? Aniq o'lib qoldimi? Yo, unday bo'lishi mumkin emas-ku, unday bo'lishi mumkin emas-ku. Nimaga o'ladi u? Nimaga? Hop. Xo'p. Xo'p. Man o'chonmadim, tirnog'im sinib ketadi-da. Odamlar yaxshilik qiladi-da, men davlinam oshib ketyapti-da. Opa, siz yaxshilik qil. Kim o'ldi? Shuni ayting menga. O'zingizni o'zingiz mana bu yoqqa mana Bitta nomiga duo qilib qo'yaylik. Duo qilib qo'yay, o'libdi-da. Amin. Joylar. Ya, kulmangda, serьезно odam o'ldi. Odam o'ldi. Siz mani Joyi jannatda bo'lsin, o'tgan ishlari joyi jannatda bo'lsin. Balki to'xtang, mana bu yerda suv bor. Ya, moli meni hozir tinchlantiradigan bitta mana shu shatot suvlarni boshqa siz tinchlantira olmaydi. Mana qarang, yaxtay g'ana bo'lib turibdi. Bitta duo qilay. Joyi jannatdan bo'lsin. Hammasi mana qon to'kilgan qonlarga rozi bo'lingizlar. Panj aka, G'ofir aka, Ildar aka, Suxi, Miji, Chori, hammang to'kilgan. To'xtang, siz nima qilyapsiz o'zi? Ya, Nima qilyapsiz? Men tushunmayapman sizni. Oysam hech kimga aytmaysizmi kim o'lganini hozir? Rostdan odam o'ldimi? Nima? Yo'q, odam Tushunmayapsiz-ku. Tushunmayapsiz, odam o'lgani yo'q. U oysam hozir juda qayg'ulida, men uncha aytolmayman. Mana 8 yil. Kim o'ldi ayting? Oysam hech kimga aytmaysizmi? Yo'q. Egamberdin go'rkasi o'lib qolibdi. Egamberdin go'rkasi o'lib O'zi qolibdi. borib boshdan g'alatisizmi? Qarang, qayerga borishingiz kerak o'zi? O'zingiz ketaverasiz, men ketaversam bo'ladi. Nimalar bo'lyapti o'zi? Nimalar qilyapsiz? Suv beray desam, shatot suv deysizmi? Bir nimalar deysizmi? Sizga go'rka o'ldi deyapman. Ha, просто o'zingiz shunaqa tutyapsiz, men tushunmay qolyapman-da. U buning uchun juda qodirlida, tushunasizmi? Biz ham Makkayimizda u juda qodirli go'rka. Hozir boramiz. Bitta duo qilib, joyi jannatdan bo'lsin. Jigan danlangga rozi bo'l, tug'gan mayiklangga rozi bo'l, Go'rkajon. Seni har doim eslayman. Go'rkov nima deyapsiz? Go'rkov nima tug'adi? Go'rkov emas, Go'rka, Go'rka, tovuqning kattasi. Go'rkani bilasizmi? Qarang, siz Go'rka mani endi ham asab qildirasiz hozir Go'rka. Siz yo qarang, siz uchun u bilmayman, lekin men uchun juda qodirli-da, shuni tushunasiz. Sizni tushundim. Omin. Ya siz To'xtang, sizni tushundim. Omin joyi jannatda, bitta omin qilib berak mayli. Joyi jannatda bo'lsin, o'tganlar xotirlar. Qarang. Gap aytaymi? Judayam yaxshi bola ekansiz. Men mehmon keldim Toshkentga o'zi. Hozir sizga boy pul berdim, bilasiz-a? Shunda taksiga chiqib yetib oling. Xohlasangiz Yandex urib beraman. Otingiz kim? Yulduz ismi. Yulduz. Sizni birov ollaganmi, ollamaganmi? Yo'q, aldamagan, aldashga qo'ymayman ham. Agar men Hozir siz meni aldayapsiz. Men sizni ollaganim yo'q, bu prank edi. Mana bu yerda kamera bor. Mana bu tomondan. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying kameralarga. Narsa qilish kerakmi? Qarang, вообще o'zingizdan bilib bilmay. Shu yo bu shunday qo'l ko'tarib qo'ying. Shatot ichasizmi? Shatot. Turing, iltimos. To'xtang! Tilpaniz qolib ketdi. Tilpaniz qolib ketdi.